İş başı da bismillah de başlayan. Aleykümselam. Drafuz yaxşı mısın? Qiynalma yapsız mı? Ota onam, bolalar yaxşı mı? Alo, Drafuz? Manam gəpləşi. Manam gəpləşi. Dadacan, qaçan gələsin qum gəndə. So'radim. Sizlarga Allohdan sog'lik tiladim. Gohida sizlarga havasim kelar, gohida sizlarni o'ylab yig'ladim. Yashaysiz xotira ichida yig'lab. Ahad qayum yozdi sizlarni o'ylab. Biz sizga she'r yozib, qo'shiqlar kuylab, har oqshom xayolni o'tmishga bog'lab, har oqshom vatanni sog'inib, yig'lab, bobolar qabrini boringiz yo'qlab, go'yo qil ko'prikda turgan do'stlarim, musofir yurtlarda yurgan do'stlarim.